Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari axborot dasturi studiyada Nafosat Rustamova. To'rtko'l tumanida tuman hokimi, sektor rahbarlari va tegishli tashkilot rahbarlari ishtirokida sayyor qabul. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2021 yil 31 avgust kungi 318 sonli buyruq talablariga asosan tuman hududida maktabgacha ta'lim muassasalari, mahalla va ovul fuqarolar yig'inlari, maktab, kollejlarda huquq buzarlik va jinoyatlarning oldini olish bo'yicha inspektor psixologlar tomonidan tungi reydlar, maktablarda davomat tiq tadbirlari muntazam ravishda olib borilib, voyaga yetmaganlar bilan muntazam ravishda suhbatlar o'tkazilib kelmoqda. Tumandagi yetim, yarim yetim va chin yetimlarning, ota-onasi uzoq muddatga boshqa davlatlarga ketgan voyaga yetmaganlarning, nazoratsiz qolgan voyaga yetmaganlarning ro'yxati shakllantirilib, ular bilan ishlash, ularni nazorat qilish doimiy yo'lga qo'yilib kelinmoqda. Tumanda 40 ta fuqarolar yig'inlari mavjud bo'lib, ularda 66200 nafar voyaga yetmagan bolalar tarbiyalanmoqda. Shulardan 33069 nafari qiz bolalari, 33131 nafar o'g'il bolalarini tashkil qiladi. Shundan 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar 41563 nafarni tashkil qiladi. Tumanda umumiy o'rta ta'lim maktablari soni 72 tani tashkil qilib, ularda jami 38173 nafar o'quvchi yoshlarga ta'lim tarbiya berib kelinmoqda. Beruniy tumanida ochiq eshiklar kuni munosabati bilan Beruniy tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari 35 sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi o'quvchilari vatanparvarlik burchagida tashkil etilgan ko'rgazmalar haqida, xususan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tarixi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tarixi hamda vatanni himoya qilish yo'lida mardlik ko'rsatgan qahramonlar haqida gapirib berishdi. Shu bilan birga 2022 yil 4 oy davomida profilaktik hisobotda turgan 10 nafar ota-ona va 2 nafar voyaga yetmaganlar profilaktik hisobdan chiqarilib, 45 nafar ota-ona va 13 nafar voyaga yetmaganlar ichki ishlar bo'limi profilaktik hisobda turgan bo'lib, ular bilan doimiy ravishda yakka tartibda profilaktik suhbatlar olib borilmoqda. Respublikamiz bo'ylab mahalla raislari saylovi boshlandi. Ushbu lavhamiz orqali To'rtko'l tumanidagi saylov jarayonlari bilan yaqindan tanishasiz. Oqboshli mahalla fuqarolar yig'inidagi saylov jarayonlari ham yuqori saviyada tashkil etilib, unda mahalla aholisi faol qatnashdi. Ish beruvchi va xodim o'rtasidagi mehnatga oid barcha munosabatlar to'g'risida To'rtko'l tumani yuridik xizmat ko'rsatish markazi bosh yurist-konsulta Nasiba Abdurahmonova intervyusida so'z boradi. Ma'lumki, ish beruvchi va xodim o'rtasidagi mehnatga oid barcha munosabatlar huquqiy jihatdan amaldagi O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksi bilan tartibga solinadi. Shu asnoda davlat organlari va tashkilotlarida xodim bilan mehnat shartnomasini bekor etishning huquqiy asoslari O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 97 moddasida o'z aksini topgan. Ushbu moddaning huquqiy normasida mehnat shartnomalarini quyidagi sabablarga ko'ra bekor qilinishi belgilangan. Xususan, taraflarning kelishuviga ko'ra, taraflardan birining tashabbusiga ko'ra muddatning tugashi bilan taraflar ixtiyoriga bog'liq bo'lmagan holatlarga ko'ra korxona rahbari, uning o'rinbosarlari va bosh hisobchilari bilan tuzilgan mehnat shartnomasi bekor qilinganda, shuningdek, yangi muddatga saylanmaganlik munosabati yoki tanlovda qatnashishni rad etganlik munosabati bilan. Mufassalroq tushuntirilganda, 97 moddaning 1 qismi 1 bandiga asosan taraflar kelishuviga ko'ra mehnat shartnomasining barcha turlari istalgan vaqtda bekor qilinishi mumkin. Amaliyotda taraflar kelishuviga ko'ra mehnat shartnomasini bekor etish xodimning ishdan bo'shatishni so'rab yozgan arizasi va unga ish beruvchining rozilik usxatini yozish bilan amalga oshiriladi. Shuningdek, Mehnat kodeksining 99 moddasida mehnat shartnomasini xodimning tashabbusi bilan bekor qilishning huquqiy asoslari mustahkamlab qo'yilgan. Unga ko'ra, xodim namoyon muddatga tuzilgan mehnat shartnomasini ham, uning muddati tugaganga qadar muddatli mehnat shartnomasini ham 2 hafta oldin ish beruvchi yozma shaklda ogohlantirib, mehnat shartnomasini bekor etishga haqlidir. Shu muddat tugagach, ish beruvchi xodimni ishdan bo'shatishi va mehnat daftarchasini rasmiylashtirib berishi shart.
Biroq şunu ham aytib o'tish kerakki, Mehnat kodeksining 99-moddasi talablariga ko'ra ayrim holatlarda taraflarning o'zaro kelishuvi bilan ogohlantirish muddati to'liq o'tmasdan ham xodimning roziligi bilan mehnat munosabatlarini bekor qilish belgilangan. Shuni ham alohida ta'kidlab o'tish joizki, ushbu moddaning 1-qismida nazarda tutilgan yoki taraflar kelishuvi bilan belgilangan ogohlantirish muddati davomida xodim o'z arizasini qaytarib olish huquqiga ega. Agarda ogohlantirish muddati tugagandan keyin xodim bilan mehnat shartnomasi bekor qilingan ve mehnat munosabatlari davom etayotgan bo'lsa, xodimning tashabbusi bilan mehnat shartnomasini bekor qilish haqidagi ariza o'z kuchini yo'qotadi. Bunday holda mehnat shartnomasini shu arizaga muvofiq bekor qilishga yo'l qo'yilmaydi. Shu bilan birga 99-moddaning talablariga ko'ra xodim tashabbusi bilan mehnat shartnomasini bekor qilish haqidagi arizasida u tomonidan ishni davom qildirish imkoni yo'qligini asoslantiruvchi vajlar, masalan, o'quv yurtiga kirganligi, pensiya ta'minotiga chiqqanligi, saylab qo'yiladigan lavozimga saylanganligi kabi vajlar taqdim qilgan holatda ish beruvchiga mehnat shartnomasini xodim iltimos qilgan muddatda bekor qilish majburiyati yuklatilgan. Shuningdek, Mehnat kodeksining 100-moddasida ish beruvchining tashabbusi bilan mehnat shartnomasini bekor etishning huquqiy asoslari belgilangan. Ushbu modda talablariga ko'ra, quyidagi sabablardan biri mavjud bo'lganda mehnat shartnomasini bekor etishga asos bo'ladi. Jumladan, 100-modda 1-qismi 1-bandi texnologiyadagi ishlab chiqarish va mehnatni tashkil etish jarayonidagi o'zgarishlar. 2-band. Xodimning malakasi yetarli bo'lmaganda yoki sog'ligi holatiga ko'ra. 3-band. Xodim o'z mehnat vazifalarini muntazam ravishda buzganligida. 4-band. Xodimning o'z mehnat vazifalarini bir marta qo'pol tarzda buzganligida. 5-band. O'rindoshlar bilan mehnat shartnomasining bekor qilinganligida. 6-bandi, korxona rahbari, onun o'rinbosarlari, bosh hisobchisi bilan korxona mulklari almashgani sababli bekor qilinganligida. Shuningdek, 7-bandi, xodimning pensiya yoshiga yetgani va qonun hujjatlariga ko'ra yoshga doir pensiya olish huquqi yuzaga kelganida. Xulosa o'rnida aytganda, mehnat shartnomasini bekor etish jarayoni ish beruvchi tomonidan mehnat qonunchiligiga muvofiq to'g'ri rasmiylashmaslik kelgusida ish beruvchi va xodim o'rtasida mehnatga oid nizolarning yuzaga kelishiga, shuningdek, sud tomonidan ushbu holatni noqonuniy deb e'tirof etilishiga jiddiy sabab bo'lishi mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bir necha xil maxsus parhezlar ishlab chiqilganki, ularni qo'llashdan maqsad zararlangan a'zo va tizimlarni to'liq ehtiyotlash, faoliyatini yaxshilash, moddalar almashinuvini me'yorlashtirishga yordam berish, to'planib qolgan ortiqcha mahsulotlarni, natriy va suyuqliklarni organizmdan chiqarib yuborish hamda tanadagi yog' hajmini kamaytirishdan iboratdir. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi tibbiyot kollejida sog'lom turmush tarzi konferensiyasi bo'lib o'tdi. Unda shifokorlar asosan parhez taomlar haqida so'z yuritib, har bir taom va shirinliklar qanchalik foydali ekanligi haqida o'quvchilarga tushuntirib o'tishdi. Sog'lom turmush tarzi bo'yicha parhez stollari bilan o'qituvchi hamda o'quvchilarni tanishtirib o'tmoqdalar. Hamda kelgusida ochiq haftalik, ochiq darslar kuni, hujjatlar taqdimoti kabi rejalar qilinmoqda. Bu kelgusida shu ish faoliyatida kerakli deb o'ylaymiz. Konferensiyada direktor o'rinbosari va hamshiralik ishi konfederasi o'qituvchilari ham ishtirok etishdi. Menyudan joy olgan turli xil mevalar, sabzavotlar bilan bir qatorda shirinliklar va ichimliklar va ozuqa mahsulotlari ham parhez taomlar qatoridan joy olgan bo'lib, har bir mahsulotlarni 3 bosqichga bo'lib, ular haqida ma'lumotlar aytib o'tishdi. Hamma narsaning ham me'yori bor degandek, ovqatlanish tartibiga ham e'tibor bermoqimiz lozim. Sog'lom hayotda ortiqcha muammolarsiz yashayman desangiz, kundalik hayot tarzingizga qisman bo'lsa-da parhez taomlarini ham qo'shmog'ingiz darkor. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.